Assalomu alaykum, bugun Agro kanali kuzatuvchilari. Bugun 21 may 2024 yil. Bugun shu 3 kunlik yomg'irdan keyin mana shu Alba issiqxonasidamiz. Bu yerda terim jarayonlari haligacha davom etib kelmoqda. Biz ochiq maydonda ishlarimiz ko'payib ketganligi uchun mana 3 kunlik yomg'irdan keyin damlanib olib, mana bu yerda hozir terim jarayoni ketyapti. Shu yerdan video lavha tayyorlashga qaror qildik. Anchadan beri tayyorlamagandik. Sizlarga shu massiv hosilni ko'rsatgandik, terilayotgan jarayonni. Hozir mana 10-aprelda pishgan bo'lsa, shu 40 kun, 45 kun atrofida bo'ldi. Pishish jarayoni cho'zilyapti. Hozir ikkinchi massiv hosilga kelgan qulupnaylar. Sizlarga hosillari va gullash jarayonlarini ketma-ketlik bilan davom etib ketayotganini ko'rsatib boramiz. Mana hosillari hali bu gulshoxda biron bitta hali meyvasi pishmagan hosil shoxlari va bu yerda mana pishib kelayotgan hosil shoxlari. Ko'rib turganingizdek, mana shu atborniklar uje terilib 2-3tagacha hosili terilgan va qolgan dollari oqarib va qizarishga kelib turgan holati. Hozirgi kunda mana terim ketyapti, terim jarayoni. Bu qulupnaylar bu sartirovka qilinmagan holi. Ko'rib turganingizdek, shu 3 barmoq, 4 barmoq atrofida chiqyapti kattaligi. Bu degani taxminan 45-55 gram atrofida har bitta hosil. Mana kattaliklarini ko'rsanglar ham bo'ladi. 4 barmoq bemalol chiqib yotdi. Mana hozir ajratish jarayoni. Bu yerda 3ta duvari maydalar bilan to'rga ajratilyapti. Adbor srednilar necha foiz chiqayotganini hozir sizlarga ko'rsatib boraman. Mana shu yerda mana hozir adbor ajratilyapti. Ko'rib turganingizdek, necha foiz adbor chiqayotganini ko'rsanglar bo'ladi. Taxminan 50-60 foiz adbor, 30-40 foiz srednil, qolgani mayda chiqyapti. Hozirgi holati shu 40 kun 45 kun pishgan holda davom etib kelayotgan. Birinchi etapi tugadi uje gulshoxlari va hozirgisi bir oydan keyin ikkinchi valnasi terim jarayoni boshlandi. Bular mana srednilar, adbordan keyingisi va bular yong'oqli. Bu yong'oqli ham 3-chi sort, bular ham kichkina qulupna emas. Taxminan 25-30 gram atrofida bo'lsa kerak. Mana kattaligini ko'rsanglar, 2 barmoqdan kattaligi aniq ko'rinib turibdi. Va srednilarni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana srednilar. Srednilar ham 3 barmoqqa yaqin. Bular ham hozirgi kundagi adbor qulupnaylar hisoblanadi bular. Albani sredni ikkinchi sortlari bular. Ko'rib turganingizdek, mayda qulupni necha foiz qolishini hozir ko'rasizlar. Hozir ikkinchisini ajratilmayapti va keyin 3-chi va mayda deyarli chiqmadi hisob desa ham bo'ladi. Mana mana shular hozir adborniklari. Adborniklar xo'p necha gramdan necha gramgacha, bular taxminan 45-60 gramgacha adborlar ajratilyapti. 45dan kami уже средний 1. 7,5 kilo ekan. Ko'rib turganingizdek, adborlarini. Va bular mana среднийлари. Среднийлар.
Hop, hozir endi sizlarga anchadan beri videolar qilmagandik. Bulg'or qalampirlari ham sizlarga tanishtirib borgandik. Ekilish jarayonini ham ko'rsatgandik. Bu yerda hozir ko'rib turganingizdek, albadan boshidagi birinchi valna gulshoxlari hammasi tugagan va keyingi etap mana gulshoxlari уже pishishga kelgan, mana ko'rib turganingizdek, mana birinchisi, bu ikkinchisi va uchinchi gulshoxlari. Уже har biridan 2-3 ta gulshox kechon 2-3 ta gulshox bergan va pishib kelyapti. Hozir bitta burchak emas, har bitta qatorini ko'rsak ham har bir qatorda shunaqa gulshoxlari ko'rib turishingiz mumkin. Mana alba qulpnaylari 45-50 kundan keyingi holati. Shunga qaramasdan pishish jarayoni pishib kelyotgan holatlari. Mana yangi chiqib kelyotgan gul shoxlari ham va mana tegidan ko'rayotgan bo'lsangiz, yana davomiy gullash jarayoni davom etyapti. Bulg'or qalampirlari hozir tegidan 3-ta 4-tagacha birinchi dona qo'yilgan va qolganlarini hammasini yulib tashalgan. Mana odborni alba qulpnaylari. E'tibor berganingizdek, bitta gulshoxda ko'p emas guldonlari 3-ta 4-ta 5-ta 6-tagacha guldonlari bo'lishi kuzatiladi. Hozir bu yerda terish jarayoni ketyapti. Ayollarni videolar qilib tayyorlamaymiz. Shuning uchun terilgan joylarni olib sizlarga ko'rsatib boramiz. Har bir tupda ko'rib turganingizdek kuzatsangiz bo'ladi. Har bir tupda mana bu yerda xo'p bizi 1-2 marta mo'ylovlarni olib tashaldi. Endi hozir bularga vaqt bo'lmayapti mo'ylovlarni olib tashlashga. Endi mana shuni bor hosilini olib, keyin bularni palaklarini chopib olib tashlashga qaror qilganmiz. Chunki shu bulg'or qalampirlarimiz shu pishishga kelib qoladi. Xo'p, bu yerda bizi hammaga ma'lum shu o'ng tomonimizga 10 ming tup frigo ko'chati ekkandik. Birinchi hosilini ham deyarli bermadi desak ham bo'ladi. Sizlarga aytib o'tgandik sabablarini, hammasini tushuntirib o'tgandik va mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi vannasida ozgina bo'lsa ham hosil shoxlarini ko'rsanglar bo'ladi. Bir xilgilarida umuman yo'q haligacha. Sababini sizlarga o'tgan sonda aytib tanishtirib borgandik. Уже bundan chiqqan уже bollari juda ham hosildori kuchli. Ko'rib turganingizdek, guvohi o'zini isboti bilan mana yangi уже gul shoxlarini ham ko'rsanglar bo'ladi va tegida уже pishib kelyotgan donlarini ham ko'rib tursanglar bo'ladi.
har bir qatorga kirib ko'rsatishimiz mumkin. Har bir qatorda shunday mana spoti bilan har bir tupda gul shoxlarini kuzatishingiz mumkin. Palaklarimiz juda ham kuchli o'sgan. O'zi alba shu 5-6 haftagacha hosil berish kerak taxmin qilgandik biz. Endi massiviy hosilni biz o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib, KSD sortlaridan, eski navlardan 20 kun, 25 kunda tugaydi degan anaqani mo'ljallagandik. Mana hozir guvohi bo'lamiz biz buni. 8-9 hafta hosil olish imkoni bor ekan. Qachonki bunaqa qilib to'g'ridan to'g'ri quyosh nuridan saqlasangiz, bunga sharoitini qilib beradigan bo'lsangiz, yomg'irlardan va quyosh nuridan to'g'ridan to'g'ri himoyalangan issiqxonamiz. O'shandagina bizi bu yerda shu 7-8-9 haftagacha hosil olish mumkinligini isbotini biz sizlarga ko'rsatib boryapmiz. Hozirgi kunda mana 21 may pishgan davrini ham sizlarga ko'rsatib borgandik va hozirgi kundagini ham ko'rsatib boryapmiz. Uje bulg'or qalampirlarni ham ko'rib turganingizdek uje hosil tugunaklarini tugib bo'lgan birinchi etaplari va keyingi etaplarini yana 3-4 keyingi etap gullari qo'yiladi va uje uchidan to'xtatib qo'ysa kerak menimcha, chunki yana uje keyingi mavsumga uje qulpni ekish jarayoniga kechga qolib ketamiz bo'lmasa. Ko'rib turganingizdek bu bulg'or qalampirlari Ferrari F1 duragayi. Mana hozir kattaligini ko'rsanglar, to'r barmoqdan katta bo'ldi. Daji tegida ko'rib turganingizdek 3-4 gulini qo'ydik. Sababi bu o'zi gullari mana ko'rib turganingizdek 2-3 gul beradi. Don har biri berish solishi ham mumkin. Soladi ham. Biz uni kattaroq va sifatli hosil olish uchun birinchi etap gullarini biz seriyalab tashiganmiz va keyingi uje etap mana tepasidagilari uje mana donlashga uje kelgan, mana changlab uje mana donlashga kelgan. Bu yerdan ham taxminan 4-5 gacha qo'yamiz va uje 3-4 uje tepalarini biz to'xtatib qo'ysak kerak. Sababi buni to'xtatmasanglar hosil beraveradi. Biz qulpniga yer tayyorlashga kechga qolib ketamiz. Shuning uchun shu 10 nari borsa 8 hosil olishni mo'ljallab turibmiz. Taxminan 150 250 gram atrofida bo'ladi bu bulg'or qalampirlari. Birinchi yil biz ham buni sinovdan o'tkazyapmiz, sababi bu qulupni oralig'idan unumli foydalanish uchun ekilgandi. Buni biz ko'ramiz, agar ma'qul keladigan bo'lsa ochiq maydonlarga shu ochiq bulg'or qalampirlarini ekish ham yo'lga qo'ygandik. Vaqtdan joydan unumli foydalanish maqsadida, chunki har bir yer sotixi va unga ketayotgan energiya xarajatlar har bittasi pulga taqaladi. Shuning uchun unumli foydalanish uchun
shu yo'lni qilib ko'rdik. Biz o'yladik, qulupnaylar 20 kun, 25 kun mobaynida tugaydi. Uje mana hozir may 20-lar atrofida, 20-chilarida uje olib tashab, uje bulg'or qalampiriga katta kuchni qaratish niyati dedi o'zi. Ko'rib turganingizdek, qulupna ham pishish jarayoni yana 20 kun, 1 oyga cho'zilish arafasida. Shuning uchun bulg'or qalampirlarimizga ham berilayotgan oziqasi qulupnaga ham ketyapti. Lekin endi asosiy kuchi qulupna ovotdi desak ham bo'ladi. Tegidagi 2-3 ta barglarini olib tashalgan, mana ko'rib turganingizdek. Uje tepaga kelib 2-ga ajralgan. Va donlarini ko'rib tursangiz bo'ladi. Va keyingi mana gullash va tugish jarayoni ketyapti. Ko'rib turganingizdek, mo'ylovlarini, bollarini olishga qo'yishadi va ko'chat olishadi. Biz sizlarga ta'kidlab boryapmiz, issiqxonada uxlamay tinimsiz hosil berib kelgan qulupnaylarni iloji boricha hosilini olib ko'paytirmaymiz. Sifatli ochiq maydonda ko'chat yetishtirishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun bu qulupnaylarni hammasini buzib tashlanadi. Uni o'rniga bu bulg'or qalampirlarini davomiy hosilini olib va shu sentyabr oyigacha yerlarni bu hosilini tugatib bo'lgandan keyin yerni boshqa talab abrobatga tayyorlab keyingi qulupni ekilishiga yerni tozalamoqchi edik. Endi qulupnaylarimiz cho'zilib qoldi ozgina. Bu bulg'or qalampirlarimizga deyarli xalaqit bermayapti deb o'ylaymiz, chunki ko'rib turganingizdek palaga juda ham kuchli bulg'or qalampiri o'sar ekan. Shuning uchun uje qulupnay palagidan ancha-muncha uje ko'tarilib ketdi. 100% quyosh nurini ko'radi desak ham bo'ladi. Endi qulupnayimizga sal quyosh nuridan sal muammo bo'lishi mumkin. Endi yozni yorug'lik kuni ko'p, issiqlik bo'lgani uchun deyarli hech qanaqa ziyon keltirmayapti desak ham bo'ladi. 60-70%gacha quyosh ko'ryapti qulupnayimiz. Mana ko'rib turganingizdek, bulg'or qalampiri va qulupnaylarni bir joyda yetilib kelayotganini.